Agar sizda gemorroy bo'lsa, yolg'iz emassiz, butun dunyo bo'ylab millionlab odamlar ushbu holatdan aziyat chekadi. Shunga qaramay, texnologiya rivojlanishi bilan olimlar doimo bizni bu kabi holatlarda qo'llab-quvvatlaydigan eksklyuziv mahsulotlarni ishlab chiqmoqda. Ulardan biri Gemo Plus deb nomlangan to'liq tabiiy dori. Gemo Plus butun tanani keng qo'llab-quvvatlashi va uning maxsus tarkibi tufayli samaralidir. Unda faqat yuqori konsentrlangan shifobaxsh moddalar mavjud. Gemo Plus gemorroyni tez va samarali davolashda faol ishlaydi. Gemo Plus og'riqni, qichishni va yonishni to'liq bartaraf qiladi. Qon tomirlar va kapillyarlarni mustahkamlaydi, yallig'lanishni kamaytiradi, qon aylanishini tiklaydi. To'g'ri ichakda qon ketishini to'xtatadi va hojatxonadan foydalanishni yengillashtiradi. Lekin Gemo Plus haqiqatan ham samaralimi? Ha. Gemo Plus ishlaydi. Uni ishlatgan ko'plab odamlar simptomlardan qutulganini va ularni bezovta qilgan gemorroydan xalos bo'lganini, hayot sifati sezilarli darajada yaxshilanganini aytishdi. Bu mahsulot gemorroy uchun foydalaniladigan ko'plab boshqa mahsulotlardagi odatdagi moddalar to'plami emas, balki yuqori konsentrlangan tabiiy moddalarning noyob tarkibidir. Bu uni nafaqat yuqori samarali, balki to'liq xavfsiz qiladi. Shuning uchun Gemo Plus gemorroyni davolash va uning oldini olish uchun ajoyib tabiiy vosita hisoblanadi. Bundan tashqari, uni qo'llash juda oson. 20 tomchini sevimli ichimligingizga qo'shib, kuniga 3 marta iching. Gemo Plus hech qanday nojo'ya ta'sirlarga ega emas va uni erkaklar ham, ayollar ham foydalanishi mumkin. Uning tarkibidagi ingrediyentlar sog'liqqa mutlaqo bezarar. Davolash tezkor va benazir natijalarni beradi. Bu uning asosiy afzalligidir. Gemo Plus tasdiqlangan va kuni tun sertifikatlangan zamonaviy ishlab chiqarish korxonalarida ishlab chiqariladi. Agar siz gemorroy uchun samarali va xavfsiz yechim izlayotgan bo'lsangiz, Gemo Plus javob bo'lishi mumkin. Bundan tashqari, bu mahsulot juda hamyonbop. Vaqtni boy bermang, ushbu videoning tavsifida qoldirgan rasmiy ishlab chiqaruvchi veb-saytiga kiring va Gemo Plus hayotingizni yaxshilashda sizga qanday yordam berishi mumkinligi haqida ko'proq biling. Gemorroydan bir umrga xalos bo'lishga yordam bering. Gemo Plus taklif qilayotgan afzalliklardan foydalanish uchun cheklangan vaqt davomida maxsus taklif mavjud. Rasmiy veb-saytdagi formaga ismingiz va telefon raqamingizni kiriting va barcha savollaringizni tushuntirib, buyurtmangizni tasdiqlash uchun mutaxassis qo'ng'irog'ini kuting. Yetkazib berish tezkor, maxfiy va to'liq faqat yetkazib berilganda amalga oshiriladi. Shunday ekan, tezroq harakat qiling, gemorroydan kelib chiqadigan noqulayliklardan qutuling va hayot sifati va farovonligingizni yaxshilashga harakat qiling. Ko'rganingiz uchun rahmat.